Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan yana o'zining har doimgidek siz so'ragan va siz uchun hamisha qiziqarli bo'lgan mavzularingizni siz sevgan va siz qadrlagan kanal turfa olam. Bugungi sondagi roligimiz orqali siz mavzuda anglaganingizdek, Chayon burji vakillari haqidagi bir-biridan antika va siz hali eshitgan u eshitmagan ma'lumotlarni tomosha qilishingiz mumkin. Marhamat. Chayon burji vakillari o'zlarining yutuqlari va hatto kamchiliklarini o'zlari nazorat qila olishi bilan boshqalardan ajralib turadi. Ular o'z qadr-qimmatini juda yaxshi biladi. Bu muchalda tug'ilgan kishilar qanchalik bosiq ko'rinmasin, xavfli kishilar sanalishadi. Chayon burji vakillari qo'rqmas va jasur, sodiq do'st bo'la oladi. Shu sababli ularni hatto dushmanlar ham hurmat qiladi. Chayon burji vakillari qattiq istirob chekish, og'ir jismoniy ish bajarishdan o'z sog'lig'ini juda tez fursatda yo'qotadi. Ular kamdan-kam xastalanadi, biroq ularning xastalik davri juda og'ir kechadi. Chayonlar o'z navbatida qahramon shaxslar hisoblanadi. Ular ojizlarni qo'lidan kelgancha himoya qiladi. Endi bu burj vakillariga alohida ta'rif berib o'tsak. Chayon burjida tavallud topgan erkak juda hissiyotga boy bo'ladi. Tashqi ko'rinishdan bosiq va sipo ko'rinsa-da, aslida uning jahli boshqalarnikiga nisbatan tez bo'ladi. Chayon burjidagi erkakni birinchi marta ko'rgan kishi uni hech qachon unutmaydi, chunki u o'zgalar xotirasida yo quvnoq va dilkash, yoki jahldor va kamgap odam qiyofasida saqlanib qoladi. Chayon burjidagi erkaklar asosan go'zallik va urug'i berib aytamiz, boylik shaydolari sanalishadi. Shuningdek, ular o'z mustaqilligini hech qachon hech kimning qo'liga berib qo'ymaydi. Chayon burji erkaklari oila qurgandan keyin ham avvalgi fe'l atvorini o'zgartirmaydi. Rashk bobida ham chayon burji erkaklari juda oldingi qatorlarni egallaydi. Bu borada o'ziga yaqin kishining qandaydir noodatiy xatti-harakatini sezib qolsa, uni chayonlar hech qachon kechirmaydi. Chayon burji erkaklari o'z farzandlarini mehnatsevar, sofdil qilib tarbiyalaydi. U o'zini hurmat qiladigan ayolni jon dili bilan seva oladi. Chayon burjida dunyoga kelgan ayollar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, ular go'zal, jozibali, g'ururli va o'ziga ishonadigan irodasi kuchli ayol hisoblanadi. Ular ozodalikni va tartibni juda qadrlaydi. Chayon burji ayollari o'z umr yo'ldoshi yoki yaqin kishisining qo'rqoqligini hech qachon kechirmaydi. Bu burj vakillari erkaklari singari juda rashchi bo'lishadi, ammo uni hech qachon oshkora aytmaydi. Chayon burjidagi ayollar baxtli yashasa-da, ichidan pishgan, o'z qadrini baland tutgan va sirlarini hatto eng yaqin kishisidan ham yashiradigan ayollar sanalishadi. Chayon burji ayollari ko'rgan yaxshilik va yomonligini ikki hissa qilib qaytarmasa, ko'ngli tinchimaydigan kishilar qatoriga kiradi. Bu muchal vakillari o'ta shubhakor bo'lishiga qaramay, o'z farzandlariga juda yaxshi tarbiya bera oladi. Farzandi uchun o'zining orzularini ham qurbon qila oladi. Umid qilamizki, mavzu sizga manzur bo'ldi. Turfa olamda qoling. Siz yoqtirgan ma'lumotlar hal oldinda.